Assalomu alaykum. Bizni kuzatuvchilar, biz Qo'qon стоянка bozoridamiz. Bu bozor yakshanba, payshanba kunlar bo'lyapti. Bularimiz qanchadan, aka? 70 ming so'mdan, do'stlar. Ha, 48 dan? Yo'q, 54 gacha. 48 dan 54 gacha. 48 mingdan beramiz. Siz hozir telefon qilib yuborishmasin. Ha, 65 dan berasiz bizni kanaldan chiqsa. Ha. Ha? Masalan, pachka to'rttadan bo'ladi, kami sakkizta olsalaring, do'stlar, o'sha Shamol TVdan chiqaverasizlar, 65 ming so'mdan beradi. 48 dan 54 gacha lozimlari bor. Mana, ko'raverasizlar, lozimlarigacha hamma yoq bor, do'stlar. O'zi 70 ming so'mdan sotilayotgan, 65 ming so'mdan aytib unatib qo'ydik, do'stlar. Nomer qo'yamiz, aka. Nechilik? 99lik. 751. 751. 40 00. 40 00, do'stlar. Shu nomerga bemalol telefon qilaverasizlar. Bularimiz qanchadan, aka? 45 ming. 45 ming so'mdan. Necha yosh? 8 yosh, 7 yosh, 8 yosh. Monisi? Bu 3 yosh, 5 yosh pachkada. 3 yosh, 5 yosh qancha u? 17 ming. 17 ming so'mdan ekan bulari, do'stlar. Bulari mana 45 ming so'mdan, a? Bulari 45 ming so'mdan, начёс li. Nomer qo'yamizmi? 7 yosh, 8 yosh bu. Nomer kerak emas ekan. Bularimiz qancha ekan? 20 ming so'mdan. Necha yosh? Kattasi birinchi sinf, 6-7 yoshga, do'stlar. Ha, bunimiz qancha? Tepa past ekan, a? 45 ming so'm. Nechinchi sinf bu? 10 yoshda. 10 yosh. 8-10 yosh, do'stlar. Nomer qo'yamizmi, aka? Yo'q, mana shu turishlari, do'stlar. Mana shu yo'lakdan olinyapti. Videomiz. Ha, kunda video chiqadi, do'stlar. O'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lish esdan chiqmasin. Kommentariya, Telegram ссылка sini qo'yganmiz. Yig'ib berish xizmatimiz bor.